Assalomu alaykum vatandoshlar. Bugungi Mustaqillik yo'lida izlanish programmamizga xush keldinglar. Bugun biz Sharq Turkiston sürgün dokumenti Muavin Cumhur Reis Abdulahad Nur efendimni bu programmamızga taklif qilish sharafiga erishdik. Bu programmamızga xush keldiniz. Abdulahad Nur efendim, programmamızga xush geldiniz. Anlamadı. Rahmet, Allah razı olsun Cüret efendim. Yaxşı, yaxşı. Anda sizlarga tinchlik salomatmi? Biz yaxshi turdik. Bugungi programmamizni biz diniy masala ustida fikr almashtiraylik deb o'ylashtirdik. Uyg'urlarningki bu mustaqillik yo'lida ilib borgan kurashlarda islom dinimiz alohida cho'ng rol o'ynaydi va xalqliq o'rinda turdi. Hamda ko'rilmanlarningki bu islom dini to'g'riliq nurg'un savollar bor ekan. Aldı bilen biz birinci sual orunda mındaq bir sualını sizden soraşını layık tapdık. Nima için biz Şarkı Türkistan için kılıngan köreşini Allah rızası için dep qaraymiz? Rahmet Cüret efendim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve ashabihi ecmain. Bu sualga cevap veriş için endi bu bir diniy savol bo'lgandan keyin bu savolga diniy nuqtadan Qur'oni Karimdan javob berishga to'g'ri keladi. Xo'sh. Nima uchun Sharqiy Turkiston uchun kurash qilish qilishni Alloh rizosi uchun deymiz degan savolga bu. Nima uchun Sharqiy Turkiston uchun kurash qilishni Alloh rizosi uchun deymiz? Chunki Sharqiy Turkiston uchun kurash qilish ibodat bo'lganligi uchun Alloh rizosi uchun deymiz. Sharqiy Turkiston uchun kurash qilish iymonimizning bir parchasi bo'lganligi uchun Alloh rizosi uchun deymiz. Sharqiy Turkiston uchun kurash qilish bizning islomiy aqida tarkibida bo'lg'achqa buni Alloh rizosi uchun deymiz. Endi bu yerda ibodat bo'lg'achqa dedik. Nima uchun Sharqiy Turkiston uchun kurash qilishni ibodat deymiz? İbadet kelimesi ve abd kelimesi, abid kelimesi ve ma'bud kelimesi o'xshash bir yıldızdan chiqadi. Hemmisi mush islomiy atalg'ular. Bizning islomiyatda mush atalg'ularning hammasi bor. Abd degan banda degan gap. Abid degan gap Allah buyurgan ishlarni qilish orqali bandalik vazifasini ado qilish uchun abid deyiladi. Ma'bud degan Allohni ma'bud deyiladi. Ibodat qilinguchi degan gap. Ma'bud ibodat qilinguchi. Shunga ibodat qilinguchi Allah bir bandiga bir hukmni bersa, u hukmni ijro qilishning eti ibodat deyiladi. Shunga ibodat bende bilen Allah o'rtasidagi haqqoniy munosabatning ati. Ibodat degan bende abdni bende dedik-ku, bende bilen ma'bud bo'lgan Allohning orasidagi haqqoniy ustiga qurilgan eng muvofiq munosabatni ibodat deyiladi. Shuning uchun Allah yaratquchi bo'lg'achqa, ay yaratilgan bendesiga bende ma ishni qil, ma ishni qilsang men rozi bo'laman, ma ishni qilma, ma ishni qilib qolsang men xafa bo'laman deb buyruq beradi. Shu buyruqni ibodat qilgan, buyruqni ijro qilganning ismini ibodat deyiladi.
Endi dedik, imanımızdan bir parçası dedik. Nima uchun bunday deymiz? Chunki ma'budimiz bo'lgan Allah, biz imanımız va ishonimiz. Allah'a ishongandan keyin Allah'ning emri farmoniga ishonishmi imonning bir parchasi. Allah'ni Allah deb tunib qo'yib, uning emri farmoniga bo'ysunmasa, Allah bilan qarshilashganlik, Allah'a bo'ysunmaganlik hisoblanadi. Shuning uchun biz musulmonlar Allah'ning emri farmonini biz qabul qilgan bo'lg'achqa, Allah'ning emri farmonini biz qabul qilgan bo'lg'achqa, shuning uchun bu qabul qilishni, bu e'tirof qilishni biz aqida deb qaraymiz. Shuning uchun Sharqiy Turkiston uchun kurash qilish ham ibodat, ham aqida, ham iymonning bir parchasi. Shuning uchun islom olimlari, islomning buyuklari nima degan bir haqiqatni o'tirib qo'yaylik. Hubbul vatani minal iman. Vatanni suyish imanning jumlasidan deb shu qat'iy etaylik buni. Bu islomning ruhidan kelgan bir mazmun. Vatan suyish imanning bir parchasi degan gap. O'z vatanini so'ymagan odamda iman problemi bo'ladi. İmansız insanlar o'zining vatanini so'ymaydi. Endi buning uchun Sharqiy Turkiston masalasini ibodat dedik. Alloh va bu haq qarab baqayli. Endi Qur'onda bu haqda bekchiq oyat bor. Shu oyatlarni endi ba'zisini o'qish orqali Alloh bizga qanday amr farmon qildi, mushaqda shuni qarab baqsak bo'ladi. Birinchi oyatda, birinchi o'qiydigan hozirgi oyatda Sura Baqaraning 109-oyatida Allah bizga buyruq qilyapti. Bismillahirrohmanirrohim. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Bu ayette 3 nokta var. Birinci nokta قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Sizleri öldürgen, sizlerin canınlarını qasd qilgan, sizlerin millet süptü diyen davatkan düşmanlar karşı uruş kılanma deydi. Miyadaki ayetteki kıtal kelimesi degan öldürüş degan gap. Yani sizini öldürgili kelgan düşmanni sizlar öldürünglar. Yüzümüzge tatbiqlagan vaqtimizda Türkiston xalqi Allah'ning bandalari. Allah yaratgan musulmon biz. Kilometr uzoqlikdan kelib vatanimizni besib oldi. Ondan keyin xalqimizni o'ldirishga boshladi. Boshda sinfga bo'lib o'ldirishga boshladi. Olimlarimizni o'tadi. Uningga gap qilmasak, siyosiy yo'llarimizni o'tadi. Uningga gap qilmasak, boylarimizni o'tadi. Andan keyin ziyolilarimizni o'tadi. Mush millatga kim foydali bo'lsa, shuni o'tashga boshladi. Onunla gap qilmoqda hozirgi kelgan vaqtda butun Uyg'ur xalqini, Sharqiy Turkiston xalqini umumyuzlik tamamen yo'q qilib, Sharqiy Turkistonni o'zining qilib olish niyati bilan irqiy qirg'inchilik olib boryapti hozir. Mushunda bir paytda va'da Allohning mush oyati, sizlarni o'ltirgili kelganlarni sizlarni o'ltiringlar, vatandan qo'g'lab chiqaringlar degan ma'vo oyat Allohning buyrug'i bu. Endi bu buyruqni ijro qilishning eti. Allohni ma'bud dedik-ku. Biz abd. Bendida bu Allohning buyrug'ini ijro qilganning ismini ibodat deymiz. İbadet deymiz. Endi bu oyatda ikkinchi nuqtada vala ta'tadu. Ey bandalarim, boshqalarga tajovuz qilmanglar deydi. Tajovuz qilish boshqalarning shaxsiyatiga, mulkiga, vataniga, nomusiga tajovuz qilish bizning dinimizda haram. Vala ta'tadu. Tajovuz qilish cheklangan. Cheklangan ishni Xitoy tajovuzchilari qilyapti. Xitoy tajovuzchilari tajovuz qilmanglar desa tajovuz qilyapti. Bizni o'ldiryapti. Andan keyin Alloh qo'yib bizni sizni o'ltagli kelganlarni
yo'q qilish orqali vataninglarni qutuldirgan buyruqni ijro qilishning eti İslamiyet'te ibadet. Ayetin ahirindeki 3. nokta nima? İnnallaha la yuhibbul mu'tadin. Allah hiç qachon tajovuzchilarni, düşmanlik qiladigan insonlarni yaxshi ko'rmaydi deydi. Endi bu yerda ikki taraf bo'lib tushungan vaqtimizda Sharqiy Turkiston xalqi va Xitoy xalqi deb ikki taraf tushungan vaqtimizda Sharqiy Turkistonga tajovuz qilganlar Mishadiki mu'tadin shu tajovuz qilguvchilar. Buni Allah yaxshi ko'rmaydi degan gap. Xitoy tajovuzchilarini Allah yaxshi ko'rmaydi. Allah uni dushman ko'radi degan gap. Ma oyatdagi mu'tadi kalimasi bilan adu kalimasi o'xshash ko'kdan. O'xshash yıldızdan chiqadi. Adu degan dushman. Allah deydiki bu yerda dushmanlik niyati bilan tajovuz qilguvchilarni Allah yaxshi ko'rmaydi deydi. Yani Allah Xitoy tajovuzchilarini bizga dushman deb e'lon qilib turadi. Men bu Xitoy tajovuzchilarini yaxshi ko'rmayman deyapti. Allah dushman deb e'lon qilib bergan bir tajovuzchini anaqadan unga qarshi urush qiling degan bir urushni biz qilsak, shu tajovuzchiga qarshi Allah buyurgan urushni qilsak, buning etini ibodat deymiz. Bu nazariyani qabul qilsak, buning etini aqida deymiz. Bu aqidega sahip bo'lgandan keyin bu bizning iymonimizning bir parchasi bo'ladi. Xitoyga qarshi urush qilish iymonning jumlasidan va iymonimizning bir parchasi bo'ladi. Xo'sh, rahmat. Lekin Allah yana bu Sura Baqaraning 191-oyatida oxirgi bo'lib nima deydi? Bu oyatning yana oxiri bor. Bu ayetin ahirde deydi ki Allah Vektuluhum haythu sakibtumuhum. Bu turdaki tajavuzçılarını yani Xitoy tajavuzçıları dek vatanlarga besib kelib, jinonlarga, mulkinglarga, vataninglarga, dininglarga, bütün muqaddasatlaringlarga chiqqan bu dushmanlarni nerede ko'rsanglar yo'qtinglar deydi. Nerede ko'rsanglar? Haythu saqibtumuhum. Nerede ko'rsanglar yo'qtinglar deydi. Yani bu bizning vatanning ham yerida bor bu xalq. Xitoy tajovuzchilari kelgandan keyin vatanning ham yeriga Yajuj Majujdek tarilib ketaylik, ham yerda bor. Allah shu ham yerga tarilib ketgan shu xitoylarni nerede ko'rsanglar qo'g'lab chiqaringlar. Va akhrijuhum min haythu akhrajukum. Sizlar nereden çıkargan bolsa sizlarni shu yerdan chiqaringlar. Sizlarni vataningni besib olgan bolsa vatandan qo'g'lab chiqaringlar. Iqtisodingni olib olgan bolsa iqtisodiy sohalardan bularni qo'g'lab chiqarib iqtisodingni asliga keltiringlar. Agar dininglar hujum qilgan bolsa bularni qo'g'lab chiqarib dininglarni qutuldiringlar. Bular nimanglarga tajovuz qilgan bolsa shu sohadan bu tajovuzchilarni qo'g'lab chiqarib Üzenglerini azad, vataninglarni mustaqil qilib yashaysizlar deb 191 oyatimi bunda deydi. Nemishqa Allah bunda hukm qiladiganligini, bu hukmni, bu ibodat farmonini nima uchun berganligini Allah bu yerda deb nima deydi? Vel fitnatu ashaddu minal qatl. Texet fitna o'ltuganda yomon deydi. Fitna degan nima? Fitna degan halqa hakimiyet sübtida beshiga chiqib olib, insonlarni buzib ketib, bizdan o şekilde buzib ketib qo'yayotgan, dinimizga hujum qilib qo'yayotgan, bizdan naslimizga hujum qilib qo'yayotgan, bizdan ulamolarimizga, bizdan ziyolilarimizga her türlü bahonalarni tepib, millat sübtida bizni buzak etib, yo'q qilishga tirishish odam o'ltirganda yomon deydi. Nima uchun? Chunki Xitoy kelib o'ltirib etsa mezlum şeklinde ölümüz iman bilen kitiş ihtimalliğimiz var. İman bilen kitemmigen takdirde mi cehennemnin töve yerde köyümüz. Çünkü biz mezlum boğaçka. Eğer fitne asılı kıp kalsak şu biz aciz oğan diken Xitoyning casusları deydi. Vay aciz oğan diken jim tusanlamamdı, kuchingli yetmegen diken bul digen unda jiq tusa, unda nüfus bunda tutulsa, bunda terakkiyat tutulsa, jim tusanlı bulmundu deydi o.
Bunun eti fitne. İnsanların aklını çalgıtıp toğrudan hatağı yütületmenin ismini fitne deyildi. Yani insanların aklıga sepsetini felsefedek gösterip, sepsetini hakikatdek gösterip, xalqning aqlini chalg'itib, xalqni aldab, to'g'ri yo'ldan xato yo'lga yutilib manganning ismini fitna deyiladi. Mushu Xitoyninki Sharqiy Turkiston xalqiga qarshi elib berayotgan propaganda, mush kommunizm tashviqotlari, mush xalqimizning mingisini yuvish haqidagi jasur orqali qilayotgan tashviqni o'ltirgan yaman. Çünkü Xitayning fitnesiga, Xitayning propagandasiga aldınıp, to'g'ri yo'ldan ayrılıp, haqqoniy yo'ldan ayrılıp, Xitay taraf bo'lib, Xitayni desteklab, Xitay hukumat to'g'ri davlatida mushuning rasmiy deb o'ylab ketish, imonsiz o'ylab ketish hisoblanadi. Shuning uchun Xitayga aldınıp, Xitay tecavüzçiliğe aldınıp, imansız ülep ketiş, Xitayning o'qida, qilichida ülep ketganda mi yaman. Çünkü Xitayning o'qida o'lsa, inson mazlum shaklida o'ladi. İmanı bo'lmasa, yana imanı bo'lib qolsa shahid bo'ladi. İmanı va inson biz Uyg'urlarning imanimiz va Uyg'urlar musulmon millat biz. Biz Xitay tarafini o'ltirilsak shahid bo'lamiz. Uzul jannatga kiradigan ish. Ama Xitay propagandasına aldınıp, Xitay taraftar olup ölsek, Xitay'dan ayrılmaydıgan meydanda durup, avtonomiya vasımı buludu deydigan meydanda durup, Xitay bilen birga yaşasak mı bulavurdu deydigan meydanda durup ölüp ketse, imansız ketidi, ebedi cehennemde ketidi. Cehennemge mahkum buludu. Şunun için Allah böyle Xitay'nın okudu ölgenlik, Xitayning propagandasiga aldınıp ölgenden yaxshiroq deydi. Yani fitne o'ltirganda yaman. Xitayga aldınıp qelish, Xitayning o'qida o'lib ketganda mi yaman. Agar qo'rqish to'g'ri kelsa, Xitayning o'qidan o'ltirishdan qo'rqmay, Xitayning fitnesiga mubtalo bo'lib, aldınıp qilishdan qo'rqinglar, davtida oyatda. Xo'sh, demak, buni aytdi, yaxshi tushundirish bo'ldi. Bu vaqt munosabati bilan biz ikkinchi savolga o'tsak, birinchi savoldan shuni bunun oxirida bekjiq oyat var. Endi bu oyatlarning hammini bu yerda deyishga to'g'ri kelsa vaqt yo'qmi bilmayman. Ya vaqt bizda Allohning mush Qur'oni Karimda bizga da'vat qilgan mush oyatlarning hammasi bizga amr farmon hisoblanadi. Ma'budimiz tarafidan bizga berilgan amr farmon, mushni qilsan deb. Buni biz qilishga majbur. Qilmasak qiyomatda jazosini tortamiz. Nima uchun jazosini tortamiz? İbadetni joyiga ekinmaganligimiz uchun qiyomatda mas'ullikka tortilamiz. Unda bo'lgandan keyin vatanning mustaqilligi uchun kurash qilish, Sharqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish uchun kurash qilish, shuning uchun ibodat deymiz, shuning uchun aqida deymiz, shuning uchun iymonning bir parchasi deymiz. Xo'sh, biz musulmonlarda iymonninki 6 sharti bor deymiz-ku. İmanның 6 şartı var. Bu 6 şartını kılgan vaxtında mümin buludu, Müslüman buludu deymiz. Şu 6 şartının birincisi Allah'a iman etiş. Allah'a iman etişinin içinde ne mi var? Şu Allah'a iman etken adam Allah'ın emri fermanlarına boysunmayın deyip iman etiyor. Bu biz neymiş ki iman etimiz Allah'a? Peygamber'e neymiş ki iman etimiz? İman degen işiniş degen gap. Unda bo'lgandan keyin biz Allohga iymon etgandan keyin, payg'ambarga iymon etgandan keyin, anandan keyin qiyomatga iymon etgandan keyin, qiyomatda mush dunyoda qilganlarimizning hisobini beramiz deb. Bu iymonning ichiga Alloh buyurganni qilaman, Alloh to'sqanni qilmayman deydigan aqidami kiradi. Shuning uchun bu yerda Sharqiy Turkiston uchun kurash qilish biz musulmonlarning iymoniy masalamiz. Şu 6 imanның qatarısqa Sharqiy Turkistonning mustaqilligi kiradi, xalqimizning ozodligi kiradi. Xitoy qarshi bu nuqtadan qaraganda
Sharqiy Turkiston xalqi agar hozirgidek yana gap qilmay mengivasa Allohga osiylik qilgan bo'ladi. Xo'sh, rahmat. Biz bu nuqtani ayt yaxshi tushunib oldik. Haqiqatan mustaqillik uchun kurash qilishimiz Allohningki rizosi uchundir. Bu o'zgarmas haqiqatdir. Hamda vaqt munosabati bilan biz ikkinchi savolga o'tsak, biraylarninki bunday bir savoli bor ekan. Agar biz o'z imkoniyatimiz yar berib turib, Xitoyning irqiy qirg'inchiligiga va dafsanchiligiga uchrayotgan o'z qarindoshlarimizni qutqizish uchun kurash qilmasak, bizning tuqqanlarimiz mashargohda bizning bu mas'uliyatsizligimiz sababidan Allohga shikoyat qilib, bizni jazolab berishni talab qilsa bo'lamdi deb so'rabdi. Bu savolga bir qisqa javob berib baqsangiz. Biz agar o'zimizda shunday bir imkoniyat bor turib, hech ish qilmasak, kurash qilmasak, biz to'g'ri, shu mushundaq bir ahvol ostida mushu imkoniyati bor turib, sharoiti bor turib, o'zining ahlini, oilasini bo'lsa o'zining millatini qutqazmagan insonlarga shu vatanda zulm ishida ingrayotgan shu bechoralik qiyomatda da'vogar bo'lsa, Alloh bu davoni so'raydi. Nima uchun degan vaqtda ma chet elda yashayotganlar, vatanda yashayotganlarga unga o farqli muomala qilinadi. Ammo ma chet elda yashayotganlarga buningga tamamen farqli hisoblanadi. Shuning uchun bu haqda Allah nima deydi? Bu haqda Allah'ın ayetini bir tushuntirib baqayli. Allah Teala bu haqda Sure 4-sure 97 ayetida shunday deydi. İnnellezine tevaffahumul melaiketu zalimi anfusihim. İnsanlar içinde şunday insanlar buludu ki bular can üzüldüğün çağda bizning ferishtalarimiz berib ularning canını alıdı. Canını alga vaqtda zalimi anfusihim. Bu insanlar o'ziga zulm qilgan holatda bunlarning jonlarini oladi deydi. Ya'ni ba'zi insonlar o'ziga zulm qilgan holda, jon uzidi. Bularningki jonini bizning meleklarimiz berib oladi. Jeni chiqmasdan so'raydigan savol qalu fima kuntum. Nemish qilishqanding deydigan savol so'raydi. Can tek çıkıvatıkida kikirdekten can çıkmay birinci sual nemish qilishding dunyoda deydigan fima kuntum. Nemish qilganding deb so'raydi. Bu so'rgandan keyin bu savolning ma'nosi, ey sen ma ulayotgan vaqtingda o'zing zulm qilib ulayotsan. Nima degan gap bu? O'ziga zulm qilish degan gap, zulm ikki turlik bo'ladi. Birisi zalim, haqqa zulm. Mesela Xitoy zalim deymiz-ku. Bu bir türlük zalim. Yana bir zulümge sükut qilish, zulümge gap qilmaganlikmi ikkinchi türlük zalim. Endi Uyg'urlar, hozirgi Uyg'urlar, Sharqiy Turkiston xalqi va chet eldagilar ikkinchi türlük zalimga kiradi. Ashunchilik, qirqinchilik, irqiy qirg'inchilik bo'laversa, gap qilmay özümüzün ailemizde kutulduğumay, özümüzün bal çakıllarımızga, ata-analarımızga, özümüzün urug' tuqqanlarga igi chiqmay, shunday qo'l qovushtirib tugilib turishimiz o'zimizga zulm qilganlik bo'ladi. Xitoy birinchi zalim, biz ergashguchi zalim. Xitoydan qo'rqib, Xitoyninki zulmiga sukut qilganligimiz uchun biz ergashguchi zalim. Şu zalim boğaçqa bizning jenimizni elevatgan melekler hey nemish qilishding? Qalu fima kuntum. Nemish qilishding dunyoda deb so'raydi. Nima uchun bunday so'raydi? Avli jeni chiqayotgan vaqtda qanday oqibatga duchor bo'ladiganligini ulayotgan odam biladi. Ma dunyoda umrini qanday hech qilmay barbod qilib yetib qolganligini,
ömür degan bebaho fursatni, oltindek fursatni hech ish qilmay o'tkazib qolganligini ulayotgan odam his qiladi jon chiqayotganda. U his qilganlikni meleklar biladi uni. Bilgandan keyin nima ish qilishdan deb so'raydi. So'g'a vaqtida ular avtomatik qalu kunna mustazafina fil arz. Biz vatanimizda mustazaftoq, ya'ni ojiztoq, bo'zak etilgan to'q, hokimiyat bizning qo'limizda emasdi, hamma narsa kuch ularning qo'lida edi, biz hech narsamiz yo'qdi deb qaraydi. Hech nimamiz yo'qdi deb javob beradi. Qalu ojizimiz yetmagandi deb javob beradi. Demak, sukut turishning o'zimi bir xil gunoh. Meleklar nima deydi? Firishtalar qalu alam takun ardullohi wasi'a. Firishtalar deydi-ki, ey Allohning zimini keng emasmidi? Sen vatandan qutulding, boshqa yerga ketding. Shunchalar kengchilik zimin bordi. Siyosiy jihatdan qilsang, fursat bordi. Her qandaq o'z millatingni, o'z xalqingni, o'z oilangni qutuldirman deb harakat qilsang, shunchalar fursat bordi. Kengaytdi zimin. Nima uchun u vatandan qochib chiqibmi yana, sirtda turibmi, yana nima ishga ish qilmading, vazifangni qilmading? Alloh beshingga ustingga farz qilgan vataningni mustaqillikqa erishtirish, xalqingni ozod qilish ibodatiga nima ishga qatilmading, chet elda turibmi deb so'raydi. Demak, fatuhajiru fiha. Nima uchun hijrat qilishmading? Nima uchun hijrat qilishmading deb so'raydi. Endi bu yerda hijrat degan nima degan vaqtda, hijrat degan boshqa zulm kelgan vaqtda, shundoq dushman vatanga besib kelgan chog'da u vatanda bir ish qilib bo'lmagan chog'da hamma narsani tashlash, vatanning ozodligi uchun ishni boshlab qilamiz deymiz-ku. Uyg'urcha ishlatamiz, endi biz hijrat qilib chiqdik, chet elga deymiz. O'zimizda muhojiratlik Uyg'urlar, ya'ni hijrat tashayotgan Uyg'urlar deymiz. Bu hijrat dinimizda farz bo'lgan bir ibodat. Ammo qandoq bo'lsa hijrat bo'ladi degan vaqtda hijratning Uyg'urchadagi ma'nosi normal yashayotgan yashash uslubini tashlab, butunlay vatanning mustaqilligi uchun ish boshlaganning ismini hijrat deymiz. Ya'ni normal yashashni tashlash, ozodlik uchun ish boshlash, buning ati hijrat. Mesela Peygamber Aleyhisselam hicret qildi. Peygamber Aleyhisselam Mekke'de 13 yıl risalet peygamberlik vazifasini ado qildi. U yerdagi mushriklar besib keldi, shunda oxiri xizmat qilish yo'lni taqavatdi Rasulullohning. Yama yeri kelgan vaqtda o'ltirimiz deydigan meylis ochdi. Agar bu yo'ldan qaytmasa kechichi o'ltirib yetimiz deb qotillarni tayinlab, butun qabila boshliqlari hech kim ustiga ololmaydi, hammamiz egi deb shu yerda suiqasd meylis ochdi. Meylis ochgan vaqtda Peygamber Aleyhisselam endi hayot qilish imkoniyati bo'lmag'achqa hijrat qildi. Hijrat qilib, nimaninki Mekkaninki chegarasiga berib turib, Mekkaga qarab turib, ko'ziga lip yosh elib turib, ey Mekka, ey muborak vatanim Mekka, men seni tashlab ketishni hech xohlamaydim. Ammo mush mening millatim nadonlikdan mushunda suiqasd qilmagan bo'lsa, majbur qilmagan bo'lsa, vadan ketmaydim deb yig'lab turib vidolashgan Mekkadan. Buning ati hijrat. Peygamber Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye borgan vaqtda beriplam islom davlatini qurdi, beriplam vada askar to'pladi, askar to'plab Mekke mushriklari bilan urush qilib Mekke'ni ozod qilish ishini tutishib ketdi. Peygamber Aleyhisselam hijratdan keyin 10 yildan keyin Mekke'ni ozod qildi. Ya'ni Peygamber Aleyhisselam hijrat qilib, ham ishni tashlab vatandan Medine'ye berib, şu 10 yıl jarayonida butunlay Mekke'ni ozod qilish ishi bilan shug'ullandi. Buning ismi hijrat deyiladi. Shuning uchun hijratning Uyg'urcha ma'nosi dunyo ishlarini tashlash, oxirat ishini boshlash yoki
normal hayatını taşlaş, vatanının müstakillik vazifasini başlaş. Bu periştlarımı üzügü zulüm kılıp hiç kılmay gülevatkan insanlara fetuhaciru fiha nime için hicret kılmadınız? Chet elge çıkıp elip turup nime için hicret hayat yaşamadınız? Nime için chet elde mi vatandakilik tapıp okşaş yaşadınız? Dep melekler çıkar çıkmay masualını soraydı. Xo'sh, demak hijrat qilgandan keyin anandan keyin neticenin bo'ldi fabulayke ma'vahum cehennem mushundaq üzügü hücum qilib üzügü zulm qilib düşman bilan birlashib yashaganlarning oxirgi joyi cehennem bo'ladi deb Alloh e'lon qildi. Fabulayke ma'vahum cehennem. Vatani uchun urush qilmaganlar, vatanning mustaqilligi uchun urush qilmaganlar, xalqining ozodligi uchun urush qilmaganlarning joyi cehennem bo'ladi deydi. Vasayat nasira. Allah özünü qilib cehennemdimi yaman ya bulamda ey xalq. Cehennemdimi yaman ya bulamda. Nait ölsanglar Xitoyning o'qida o'latdinglar, shahid bo'latdinglar. Ko'rsanglar mush qisqig'ini dunyodagi hayotda bir yomon kun ko'rgan bo'lsanglar, ko'ratdinglar. Ammo abadiy cehennemdan qutulib qoldinglar emasmi? Xo'sh, rahmat. Allah neticani undaq deb turadi. Shu bu oyatning oyig'i yana Sure Enfal, Sure Tövbe, bekçi ayetler var. Vaqt munosib bilan endi biz yana bir savol qo'ysak, Bu ne depoğlu bo'lmaydi bu yerda. Ammo neticede munda xalqi munqiz bo'layotgan, vatani ishg'ol ostiga tushib qolgan. xo'sh, endi yana bir savol. Bo'ldi, boshqa savol. Yana bir savol, chunki bu ko'rmanlarning jiq savollari bor ekan. Bu yaqinqi bir necha yildan beri atalmış ümmetçi Uyg'urlar bilan atalmış millatchilar orasida da'talash qili ko'rinarli bo'lib keldi. Millatchilik bilan ummatchilik bir-biriga zidmi degan bir savol tushibdi. Shunga bir fatvo berib qo'ygan bo'lsangiz. Qisqa nima qilsak, bizning savollarimiz sal jiq ekan. Millatchilik bilan ummatchilik bir-biriga zidmi? Rahmet. Böyle ümmetçilik ve milletçilik birbiriga zid emas. Nima uchun degan vaqtda milletçilik degan gap millatparvarlik degan gap. O'zining millatining taraqqiyotini, yaxshi kun ko'rishini, paravalligini istaydigan, mening millatim yaxshi kun ko'rsin, taraqqiy qilsin, deb o'zining millatining yaxshi bo'lishini arzu qilganligini millatparvarlik yoki millatchilik deymiz. Ummatchilik degan mening ummatimning, ya'ni men mansub bo'lgan ummatning yaxshi bo'lishi va paravallik bo'lishini xohlayman. Buni tushunish uchun İslamiyetni tushunish lazım. İslamiyet bir ilahi sistem. Hozirgi dunyodagi sistemlar inson ijod qilgan sistemlar bu. İslam bütün bir parça İslam. Bütün bir sistem. Bu ilahi sistem. Allah Teala tarafidan qurashtirilgan, planlangan bir sistem. Bu sistemdeki intizam ve nizamlarni Allah insanlara tatbiqlash uchun aldı bilan Allah bir shaxsdan boshlaydi. Aldı bilan inson o'zini isloh qilib, aldı bilan mu'min bo'lish kerak deb qaraydi Allah. Bir inson o'zini isloh qilib mu'min bo'lgan vaqtda u inson o'zining oilasiga foyda yetkazadi. U bir oila isloh bo'lib mu'min bo'lgan vaqtda u oila o'zining mahallasiga foyda yetkazadi. U mahalla isloh bo'lib hammasi musulmon bo'lgan vaqtda u mahalla butun ashiratga, butun qabilaga foyda yetkazadi. U butun qabila yaxshi bo'lgan vaqtda u butun millatga foyda yetkazadi.
Millet degan arabchada qavm deyiladi, o'zining qavmi. U bir millatga foyda yetkazadi. U millat islohlab, mu'min bo'lib, musulmon bo'lib, o'zini kuchlantirgan vaqtida, uyri turarligidek bo'lgan vaqtida, ayrim davlat bo'lib mustaqil bo'lgan vaqtida, u millat, u davlat boshqa millatlarga, boshqa davlatlarga yordam qila oladi. Shu vaqtda andan bütün millatlar yaxshi bo'lganda, bütün davlatlar yaxshi bo'lganda chog'da, andan islom sistemi dunyoga hokim bo'ladi. Buning ismi xilofat deyiladi. Xalifalik. Bu Allah bu islom sistemini bu shaklda o'tirib qo'yaqliq. Endi men savaldiki, millatchilik ummatchilikka nisbatan tar doirada. O'zimizning millatini isloh qilib, o'zimizning millatiniga davlatimizni qurib, o'zimiz oyoqda turib, rasmiy o'zimizning millatini qutqazgandan keyin, ankin navbat boshqa millatlarga yordam qilish, boshqa davlatlarga yordam qilish bo'ladi. U ummatchilik bizning millatchilik doiramizdan texmi yuqori va texmi keng doira. Shuning uchun biz Uyg'urlarda texmi o'zimizning millati mustaqil bo'lmag'achqa, o'zimizning mustaqil davlati bo'lmag'achqa ummatchilik qilish salohiyatimiz yo'q. Ko'nglimizni yaxshi ko'ramiz. Ummat kuchlansa, Muhammad alayhisolamning ummati yaxshi bo'lsa deb yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'rganimiz bilan bizning bu ummatga qilib beradigan hech qanday ishimiz yo'q. Bu nimaga o'xshaydi desa, bir odamning kelqi uyini suv bosib ketsa yoki o't ketib qolgan vaqtida 2 yoshlik balaga yetmagan bola "Men yordam qilaman" deb vaqirganga o'xshash. O'taq balaga yetmadi, u o't ketgan uyni o'chirishga kuchi yetmaydi, sal bosib ketgan o salni to'sib olishga kuchi yetmaydi 2 yoshlik balaning. Shuningga o'xshagan biz Uyg'urlar shu 2 yoshlik balaga o'xshaymiz. Ne uyimiz var, ne ailemiz var. Hech nimamiz qolmadi. Xitoy hammani vayron qilib bo'ldi. Mushundaq vayronchilikda, vayron holatda turib, bizning ummatchilik qiladigan, bu Muhammad alayhisolamning ummatiga foyda yetkazadigan hech qanday bir salohiyatimiz yo'q. Bizning hozirgi ishimiz o'zimizning millatini qutuldirib ozod qilish, o'zimizning davlatining mustaqilligini asliga keltirib, oldi bilan millat sifatida, davlat sifatida oyoqda turgan vaqtimizda anki o'zimizning kuchimizga tayinib qarab baqsak, bizdanmi tuvan qolgan, tuvanda insonlar bo'lgan bo'lsa, qo'lidan tutib yulash shu chog'da vaziyatimiz bor. Demak, tushunishlik bo'ldi. Ummatchilik bilan millatchilik bir-biriga zid emas. Bir-biriga zid emas. Ammo millatchilik Sharqiy Turkistonliklar ichida bo'layotgan bo'lsa, ummatchilik xalqaroliq masala. Biz Uyg'urlar Sharqiy Turkistonliklar taqa xalqaroliq masalalarga aralashib, xalqaroda xalqqa yordam beramiz. O'zimizni adam qilib, o'zimizning holidan xabar olasakmi, cho'ng ishdi hozir uningga mi kerak kelmay, hamma yerda mazlumlik qalpog'i bilan vaqirab yig'layotimiz. Taqa bizning qo'limizni tutib atgan bir davlat, bir millat yo'q. Hatto o'zimizning diniy qarindoshlarimizdanmi bizning qo'limizni tutib kela qarindishim da'vatini yo'q. Davlat va millat sifatida. Hatto o'zimizning Turk deyilayotgan Turk qarindosh davlatlarimiz. Masalan, Qozog'istondaymiz, Qirg'iziston, O'zbekiston, Pokistondaymiz, atrofimizda nurg'un qarindosh davlatlar bor. Qo'limizni tutib bakqa yeri yo'q. Bundaq bir ahvol ostida biz ummatchilikning gapini qilish beklam ko'pirib o'zimizni masxaraga yoki o'zimizning holini o'zimiz bilmaganlik hisoblanadi. Bu savol bek yaxshi chiqdi ekan, va javob texim yaxshi bo'ldi. Haqiqatan bizning hozir ummatchilik qilg'idek salohiyatimiz yo'q ekan. Dal bizning qarindoshlarimiz, diniy qarindoshlarimiz, qon qarindoshlarimiz biz tarafda emas. Shuningga mayil bir savol chiqdi. 2017-yildan buyon Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik va bostirish siyosatlarini xalqaro sahnalarda kuchli qo'llab, Amerika qatorli g'arb ellerini yolg'onchi qilishga hassa qo'shib kelayotgan islom ellariga qanday qaraysiz? Bularni jinoyati va imoniy kamolati jihatdan aybga buyurumdiq yoki bularning siyosiy balog'atiga aprin o'qimdiq degan bir savol ekan. O'shanga bir gap qilib boqqan bo'lsangiz.
Anladın ki? Rahmet. Bu şu hazırki bergen cevapninki ahir ekan. Asli ümmetçilik kılsa şu bizninki şu İslam devletleri şu ümmetçilikni kılsa bo'ladi. Şu bizning devleti var. Milletler devleti qulida var. Mesela Arap milleti deymiz. Hemmisinin devleti qulida. Urdu milleti deymiz. Pakistanlıkның devleti qulida. Başka Türkli milletler Kazak, Kırgız, Özbek deymiz. O özünün devleti özünün qulida. Türkiye deymiz. Hemmisi bununki devleti özünün qulida. Ulu özünün milleti şu devlette bo'lgandikin, devletning egisi şulu bo'lgandikin, asli ümmetçilikni qilib, bizning beşimizni silash ularning diniy vazifasi, islomning emri shu. Ümmetçilikni şolu qilish kerakdi. Asli ular unda qilmay hozir o'zining menfaatini deb bizni setib qiylayotdi. Xitoyga setyotdi, Xitoydan pul olib qiylayotdi. Ticaret bahanesi bilen, kredi bahanesi bilen bizni setip qiylayotdi. Bu hem İslami noktadan qaragan vaqtda bu devletlerinin qilayotgani İslamiyetga xiyonat, ümmetçilik iniga xiyonat. Asli ular xato qilyotdi. Shuning uchun mening deydiganim ularni to'g'ri qildi degili bo'lmaydi. Chunki milliy manfaati va davlat manfaati va davlat manfaati uchun shunda qiladi deb o'ylaydi. To'g'ri, davlat manfaati uchun qilayotganligi rost. Milliy manfaat uchun bizni setayotganligi rost. Ammo islom dinimizda davlat manfaating uchun, islom manfaating uchun o'zingning qarindoshlaringni satsangmi bo'ladi? Müslümanlara xiyonat qilsang bo'ladi, islomga ihanat qilsang bo'ladi degan qoida yo'q. Buni endi tushunish uchun davlatlarni shu bizga xiyonat qilayotgan, bizni satayotgan davlatlarni bir oilaga tushirib turibdi. Mesela Sharqiy Turkistonda bir oila desak, atrofimizdagi shu musulmon davlatlar, shu turk davlatlarini bizning qo'shnilarimiz desak, men qo'pab bir aile sütüde xalqning mal mulkini elib olsam o'zimning manfaati deb yoki bo'lmasa xalq pul bersa qo'shnimni satsam, qo'shnimdan axborot o'g'irlab uningga satsam yoki yan qo'mshi bo'lgandan uning bizneslarini o'g'irlab yan birisiga satsam, tutib qolgan vaqt nima qilmanda qilding desa, o'zimning oila manfaati uchun qildim desam, to'g'ri bo'lamdi? Bo'lmaydi. Mesela o'g'rilarmi o'zining manfaati uchun o'g'irlaydi. Bulangchilarmi o'zining manfaati uchun bulangchilik qiladi. Buni hamda o'zining manfaati uchun qilib desa to'g'rilandi, bo'lmaydi. Buni qonun nuqtasidan aytgan vaqtda jinoyat deymiz. Bu hamda oilani cho'ngaytib davlatga aylantirgan vaqtda davlatlarmi bir-birini setib o'z manfaati uchun bir-birini yo'q qilishning bedeliga o'z manfaatini ko'zlasa bo'lmaydi. Bu o'g'irlik bilan o'xshash, bulangchilik bilan o'xshash jinoyat. Ammo endi hozirgi sistemda, hozir mana dunyoning sistemida o'rmon qonuni deydigan bir sistem bor-ku, hayvonlarning sistemi. Kim kuchli bo'lsa shuningiga gapira soladigan, kim kuchli bo'lsa adolat deb hisoblaydigan andoq bo'lg'achqa, hozirgi sistemda davlat manfaati, millat manfaati degan gap bek cho'ng bilinadi. Hozirgi sistemda uyg'unlikdek ko'rinadi. Hamma davlat, hamma millat o'z manfaati uchun bo'lgandikin, shunda bo'ldiğini o'xshaydi deydi. Amaliyotda islom nazariyasida bir millatni o'z manfaati uchun sataydigan, yo'q qiladigan unda ish yo'q. Xiyonatga, ihanatga, o'g'irlikqa, yanchiqchilikqa, bulangchilikqa manfaatini deb izn beradigan ish islomiyatda yo'q. Bu meningcha bek kengri bir doira. Buni boshqa bir suhbatda ayrim tilga olsak texmi yaxshi bo'ladi. Hozir men islomiy sistem bilan g'ayri islomiy sistemni aralashtirib qo'yayotganlikdan insonlarning kallasi ilishib ketiglik. Turib hukm chiqaradi. Mening da'vatqinim islomiy nuqtadan so'zlashyapmiz-ku. Islomiy nuqtadan mayli bir shaxsni olsun, mayli bir millatni, bir davlatni olsun,
uni vayron qilish, yo'q qilishning badaliga o'z manfaatim deb satishga bo'lmaydi. Turkiston masalasida qilayotgan, tutayotgan ishlarning hammasi xato. İslamiyet nuqtasidan xato. Rahmat. Bugün biz diniy nuqtadan parang ilib berib, nurg'un bilmagan narsalarni, nuqtalarni bilib oldik. Bu programmaga qatnashib berganingiz uchun ko'p rahmat. Hech bir narsaning qimmati sening o'z ona tuprog'ingda, o'z vataningda, o'z tilingda so'zlab, o'zingning insonlik qadr-qimmating, izzat-hurmating bilan yashashdan qimmat bo'lmas deb o'ylayman. Buning yo'li faqat va faqat vatanimiz Sharqi Turkistonning mustaqilligidir. Shundoq, mustaqillik uchun qilgan kurashimiz Allohning rizosi uchundir. Ko'p rahmat. Kelar qatimliq programmamiz to'rda e'lon qilindi. Abdulahad Nur apandimga qayta rahmat. Hammanglarninki bugun xayrli bo'lsin. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr. Allah. Xo'sh.